Boshini silasang qo'lingni tishlaydi. Ot aylanib qozig'ini topadi. Ot bilan to'ng'iz bir ko'lmakdan suv ichmaydi. Bemaza buzoq podani burg'atadi deb shuni aytishadi-da. Qodadan oldin chang chiqarish yaxshi emas. Ishim bitta, eshagim loydan o'tdi deb qayrilib orqangizga jo'nab qolmaysiz. Yo'q. Ha, endi mol achchiq, jon achchiq. Bolali uy bozor, bolasiz uy mozor deydi. Och uyda qatuv ivimas deganlaridek. Ko'rpangga qarab oyoq uzat deb bekorga aytmaganlar. Uyda chaksa uni yo'g'i tom boshida qo'shtandir. Teng tengi bilan, tezak qopi bilan. Qozonga yaqin yurma. Na qorasi yo'qadi ya. Xo'p degan og'iz yo'q deyishga ham yaraydi. O'q bittani uradi bolam, so'z esa mingtani. Sabr qilsang g'o'ridan holva unur deyishgan mashhurlar. Qari kelsa oshga, yosh kelsa ishga. O'g'ri qarisa sopa, g'ar qarisa ot. O'g'ri qarisa sopa, g'ar qarisa ot. Bo'rini boshini silasang qo'lingni tishlaydi.